Real Sanjik aka bilan спортивный интерес, гонка любой payt tayyorman. Tez, original tez. Bu shaharda 1200 ot kuchi. Shaharda o'sha aytayotgan bo'y BMW bilan. Ya u BMW любой bilan. Kecha tojiklar bilan qo'yishuvdik. Tojiklar hammasi yutqizdi. Ha, kechami? Hammasi. Ne chiqmadingiz anim bilan, tojik bilan? Ha, unga ham yozdim-ku. Я сейчас машину настраиваю сперва, Doniyor deyapti-ku. Sizdan keyin Man navbat. bilan bir гонка o'ynamaysizmi? O'ynaymiz-da. Man boshqa oldim, endi Xudo xolasa. Endi. MTSmi? Да. M4mi? M4. Buni доработка qilish kerak. BMWda обязательно interkullerlarni almashtirish kerak. Kuchli nima? Interkullerni alishtirish uchun, aka, man ham Doniyor Sanjik bo'lishim kerak. Aka, u summa bilasizmi? Odam sekin-sekin shu narsaga boradi. Baribir. Adashmasam, stage 4. Doniyor, ishlariga omad. Aka, Xudo xolasa Гонка da biz ham muvaffaqiyat. Давай, покажи. Ko'rishamiz. Hop. Bo'ldi, aka. Sog' bo'ling. Sanjar aka bilan ko'rishdik. Yangi mashinada спортивный интерес poyga o'ynamoqchiman. Nima deysizlar? Bu mashinada emas, yangi olgan mashinamni, Xudo xolasa, o'ynab ko'ramiz, a. Da kaltki kalt bo'lmaydi-yu. Просто chiqiladi, boriladi, pisketda o'ynaladi, qaytiladi. Aka, agar tayyor bo'lsangiz, biz ham tayyormiz. Rahmat. Videoni kimga yuborishni bilasizlar.